Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda Vodnikda Mandarin kafesining yonidan kirib keladi. Azizlar, bu yerda Mandarin kafesi. Shundan yetmay o'ng tarafiga kelsangiz, shu tarafimizdagi кирпичный дом larimizni 3-qavatida 3 xona kvartira bilan tanishib o'tamiz. Remontdan chiqqan narx ham ajoyib, местоположение si ham zo'r. Bu yerdan 4 marshrut o'tadi. Avtobus ham, Damas ham o'tib turibdi, 5-10 minutdan. Hurmatli vatandoshlar, bu yoqda Bobur maktab bor, bu tarafimizda Sabur Rahim maktab, keyin musiqa maktabi, keyin 11 sonli bog'cha, Salomat bog'cha, zo'r место, bog'cha, maktab ham yoki transport ham, magazinlardan umuman problema yo'q. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimiz dokument ham 100% tayyor, to'g'ri оформление bo'ladi. Gaz, свет, suvlar ham VIP. Shahrimizni ajoyib место si Vodnikda joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, ham plyus tarafi кирпичный дом, yana 3 etajda, ходовой etajlardan birida. Ko'rib turganingiz, 4 marshrut ham o'tib turibdi. Har 5-10 minutdan. Hech undan muammosi yo'q. Hurmatli vatandoshlar, qani ketdik esa birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Kvartiramizga yetib keldik, hurmatli vatandoshlar. 3-qavatda кирпичный дом da Vodnikda Mandarin kafesining yonida ekansizlar. Ajoyib место, тихий, zo'r. Oila a'zolaringiz bilan yashayman desangiz, ajoyib место da joylashgan, hurmatli vatandoshlar. Bismillah deb giramiz, girdik. Kirgandan bu yerda shunday место si bor, обой dan chiqqan, полный xonadonimiz tayyor. Girib yashayveradi. Bu yerda registrlari, bu tarafda verandaga oshxona ko'chirganlar. Oshxonani место si o'zi bu yerda bo'lgan, hurmatli vatandoshlar. Bu yerni dalancha qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz bu yerda televizorlarni o'rnatib, chiroyli qilib taxlasangiz bo'ladi. Bu yerda Royson firmani konditsionerlar ham bor, azizlar. Bu yerda zal, спальный, bu tarafda yana bir спальный, uch xonali bo'ladi. Hojatxona отдельный, yuvinish xonasi отдельный. Keyin yuvinish xonasida, azizlar, котёл i joylashgan. Bir yandan ko'rsatib, tanishtirib boraversak, bu yerda yana oshxonasini joylashtirganlar, azizlar. Мойка si, gaz plita, bu yerda kafellar, обой dan chiqqan, полный jalyuzi osilgan, aynalari plastik ramlarni, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib joy ekan, аккуратный, чистый turibdi. Ko'rib turganingizdek, bu tarafda gaz счётчик lar ham bor. Gaz, свет, suvdan umuman problema yo'q. Narxi ham zo'r, hurmatli vatandoshlar. Narxi 430 million so'm aytilib turibdi. Kelib ustida savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Dokument hamma o'zi toq. Birimiz zalimiz 3,5 5,5 kattalikda tushgan, обой dan chiqqan, pardalar ham osilgan ekan. Aynan tenda registrlari bor. Bir chiroyli xonadon, fayzli xonadonlardan biri ekan. Ham кирпичный дом da, afzalligi кирпичный дом, котёл bor. Birimiz 3,5-4 metr kattalikda fonda аккуратный bo'lib turibdi, xaflyor qilingan. Yine bu yerda registrlari bor, katta tushgan xonasi ham. Спальня mizdan chiqqandan chap tarafimizda, azizlar, yuvinish xonasi, bu yerda demir котёл lar, vanna, раковина lar, bu yerda aristonlar ham qo'yilgan. Ishlari yog'och ishlari, hojatxonasi отдельный, suv ishlari bu yerda joylashgan ekan. Devorlar fonda. Hurmatli vatandoshlar, bu tarafimizda esa, bizda спальный qismi bo'ladi. Спальный miz 2,5 munina 4 metrlar chiqib boradi, hurmatli vatandoshlar. Обой dan chiqqan beri ham jalyuzi osilgan, aynan tender registrlar, ishlari yog'och eshiklar, xiva ishlari ham kraskalangan ekan, hurmatli vatandoshlar. Местоположение si ham zo'r. Urganch shahrimizni ajoyib тихий место laridan birida, кирпичный дом da, 4 qavatli binoni 3-qavatida 3 xona kvartira bilan tanishib o'tdik. Vodnikda joylashgan Mandarin kafesining yonidan kirib kelsangizlar bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar, zo'r место da. Marshrutdan muammo yo'q. Marshrut 4 marshrut o'tib turibdi. Har 5-10 minutdan Damas ham, avtobus ham o'tadi. Bog'cha, maktab yaqin. Sabr Rahim maktab, Bobur maktabi, azizlar, Salomat bog'cha, Samarqandda 11 sonli bog'cha, keyin 3 sonli musiqa maktabi shu atrofda joylashgan. Zo'r место, местоположение sida gap so'z bo'lishi mumkin. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaversa, narxini takrorlab o'tdik. Azizlar, 430 million so'm, yana bir marta aytamiz, 430 million so'm, hurmatli vatandoshlar. Ham videolarimizni to'liq ko'rib, keyin qo'ng'iroq qilishingizni so'raymiz, hurmatli vatandoshlar. Barcha ma'lumotga ega bo'lib, tushunmay qolganlarni batafsil ma'lumot uchun nomerlarni qoldiramiz. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar, hurmatli vatandoshlar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, videolarga layk bosib ko'rish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi videolarda sog' omon, yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.